bu dillar nafs dillar rosa sekin sekin gaplarni gapirib tashnoqin nasihatlar qilib oxiri do'zaxgacha olib boryaptimi sizdan bu bitta gapda esa bo'pti gapingiz yerda qolmasin deb ketavermasin sizdan bunaqa qilib to'piga tiqinglar uni deydilar doktor abdulla aytadilar kechqurun turdim deydilar o'rnimdan deydilar qarib qolgan vaqtlar endi turdim deydilar nafs aytyapti deydilar tahajjudga turyapman deydilar nafs aytyapti doktor abdulla hey debdi tahajjud tarmasku debdi nafs aytyapti menga deydilar tarmasku yotaver debdi mazzang ham yo'q o'zi debdi havo ham sovuq debdi havo ham sovuq faqat nima tarafda ko'rsatyapti deydilar yumshoq tarafda keyin aytdim to'g'ri aytding dedim deydilar to'g'ri aytding hay mayli tahajjud o'qimasang ham deydilar turib bir duo qilib yotay dedim deydilar duo qilayotgani ko'ndi deydilar duo qilayotmasam ko'ndi o'tirdim deydilar duo qilib o'tirdim deydilar ey abdulhay o'tib bitta nima qilasan o'tir duo qilib turding endi uyqu qochdi bir hojatxonaga borib kelib bir siyib kelib yotmaysanmi dedim deydilar hojatxonaga borishga ko'ndi deydilar hojatxonaga bordimda qo'lni ochib yuvdim qo'lni yuving bet qo'llari yuvib olaversa unga ham ko'ndi deydilar keyin deydilar yana joyingga borib yotaverasan dedim deydilar joyga borib yotaverasan degan gapim ko'ndi joyiga keldimda turding ozgina bir borib joyda o'tirib duo qilishdi nima bir joy namozda o'tirib duo qilmaysanmi dedim deydilar unga ham ko'ndi deydilar boshida man namoz o'qishga ko'nmay turuvdim deydilar hali gapni sekin sekin aytsam ko'ndi deydilar shu joy namoz tepasiga kelgunimcha keldimu deydilar ollohu akbar shunday qo'lda balo nega saqlanmay qoldi har biri shunaqa qilib aldash kerak edi deydilar aldash kerak boshida deydilar endi bo'ldi hech umid qolmadi endi bo'ldi namoz buzilmaydi seni shunaqa qilib sekin sekin gapirib turib seni gumroh qildiku bu deydilar shayton bizni odam sekin sekin gapirib buni qildirganda deydilar boshidan qilaman agar deydilar ikki bora qur'on o'qiyman desa bir bet o'qitmaydi bu deydilar ikki bora desa bir bet o'qimaydi bunga bir bet o'qiyman desa ko'nadi bu deydilar bir bet o'qigandan yana bir bet o'qiyman desa yana ko'nadi deydilar yana bir bet o'qib shunaqa qilib ikki bora qilib borsa bo'ladi deydilar boshida ikki bora desa shunday astoydil harakat qiladi hech kim qur'onni oldiga keltirmaydi bu deydilar شيطان